Mana bizga quyidagicha kursda chiqishli tenglama berilgan bo'lsa, bu misolni qanday qilib ishlaymiz? Nima daraja hosillaridan buni bilishingiz kerak. A ning nth ning qanaqadir mnch darajasi bo'ladigan bo'lsa, A ning n taqsim mnchisi bo'ladi. Demak, demak daraja mana bu yerda ko'rsatkich suratga mana bu ildizning ko'rsatkichi maxrajga tushirgan. Demak, mana shu hosilni qo'llaymiz. Hozir keling, mana shu yerda qo'llaymiz. Demak, mana shuni qo'llasak nima bo'ladi? Demak, mana bu yerlarda 2 bor yozilmaydi. 2 larni, demak, biz ham yozmaymiz. Nima bo'ladi? 2 qo'shilgan ildizda 3, demak, ning x taqsim 2-si bo'ladi. Mana bu yerdagi 2 maxrajga tushdi, mana bu x suratga tushdi. Qo'shilgan. Buni ham xuddi shuni yozaman. 2 ayrilgan ildizda 3 va x taqsim 2-si barobar 4 bo'ladi. Ana shu yerda turib tursin va mana shu sonlarga e'tibor bering. 2 qo'shilgan ildizda 3 yo'q, keling minusligini yoza qolay. Birinchi 2 ayrilgan ildizda 3 teng desam 1 taqsim 2 qo'shilgan ildizda 3 ga desam, ishonasizmi? Ishoning. Sabab oldi, hozir tengligini ko'rsataman. Keling mana shuni, ya'ni 1 taqsim 1 taqsim 2 qo'shilgan ildizda 3 ni mana bu minus 2 ayrilgan ildizda 3 ga tengligini ko'rsatamiz. 3 nima qilamiz? Surat va maxrajni 2 ayrilgan ildizda 3 ga ko'paytirib yuboramiz. 2 ayrilgan ildizda 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak nima bo'ladi? Mana bu suratda ko'paytiradigan bo'lsak 2 ayrilgan ildizda 3 bo'ladi. Ayrilgan maxrajda esa nima bo'ladi? A qo'shilgan B, A ayrilgan B bo'ladi. Demak, A kvadrat ayrilgan B kvadrat bo'lishi kerak bo'ladi. Surat 2 minus ildizda 3 ligicha turibdi. Maxrajda esa nima? 4 ayrilgan 3, ya'ni 1 bo'lib turibdi. Ya'ni bu 2 ayrilgan ildizda 3 ga teng ekan. Nimani? 1, demak, mana shu ifodamiz 1 qo'shilgan 2 taqsim ildizda 3 imiz teng ekan 2 ayrilgan ildizda 3 ga. Xo'sh, bu bizga nima beradi? Mana buni agarda qanaqadir belgilash kiritadigan bo'lsak, belgilash kiritmaymiz hozircha, belgilash kiritmaymiz. O'rniga qo'yib yuboramiz. Ya'ni mana buni hozir qaysini o'chirib tashlaymiz? Keling, hammasini o'chirib tashlaymiz. Shunchaki bilishimiz kerak bo'lgan narsani bu yoqqa yozib qo'yamiz. Ya'ni 2 ayrilgan ildizda 3 imiz teng ekanmi 1 taqsim 2 qo'shilgan ildizda 3 ga. Ana endi shuni o'rniga yozib yuboraman. Birinchi turaveradi o'zi, birinchi 2 qo'shilgan, boshqa rang o'zgarib ketdi. Demak, 2 qo'shilgan ildizda 3 ning x taqsim 2-si turaveradi. Qo'shilgan, faqat mana buni o'rniga nima yozaman? 1 taqsim 2 qo'shilgan ildizda 3 ning x taqsim 2-chi darajasi bo'ladi, barobar 4 bo'lyapti. Ana endi qarang. Mana bu daraja xossasini yana bitta daraja xossasini mana bu yerga yozib qo'yaman. A ning A taqsim B ning mnchisi bo'ladigan bo'lsa nima bo'lardi? A ning ham mnchisi, B ning ham mnchisi bo'lardi. Ikkinchisida xuddi shu narsani qo'llab yuboramiz. Birinchisi yana o'zicha turaversin 2 qo'shilgan ildizda 3, demak x taqsim 2-chi darajasi qo'shilgan turibdi. 1 ning mana bu x taqsim 2-chi darajasi baribir 1 bo'ladi. 1 ning har qanday darajasi 1 ga teng. Qo'shilgan 2 taqsim ildizda 3 ning va x taqsim 2-chisi barobar 4 bo'ladi. Ana endi biz belgilash kiritishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qanaqadir misol uchun mana buni a deb belgilab olishimiz mumkin. Keling, mana butun boshli mana shu ifodani nima deb belgilab olamiz? A yoki T, o'zingizga yoqqan harfni belgilashingiz mumkin. G deb belgilasangiz ham farqi yo'q. Keling, biz T deb belgilab qo'yamiz. Mana shuni nima deb belgiladik? Bu T bo'ladigan bo'lsa, mana shuni biz T deb belgilab olamiz va belgilashni o'rniga qo'yib yuboramiz. Demak, T qo'shilgan, demak T qo'shilgan bo'lyapti. T qo'shilgan 1 taqsim nima bo'lyapti? Mana buni o'rniga yana T ni yozib boraman, barobar 4 bo'ldi. Ana endi T ga bog'langan oddiy kvadrat tenglamaga kelib qoladi. Buni ishlab olish mumkin bo'ladi. Nima qilamiz? Maxraj berib boramiz. T kvadrat qo'shilgan 1 barobar 4 T bo'ladi. Mana T ni maxraj berib bordik bunga ham va bunga ham va maxraj T ni tashlab yubor. Sababi T hech qachon 0 ga teng bo'lmasligini bilamiz. Qachon maxrajlarni tashlab yuborishimiz mumkin tenglamalarda? Maxraj 0 ga teng bo'lmasligini bilganimiz degan holdagina tashlab yuborishimiz mumkin. Hozir mana bu foda, ya'ni t hech qachon 0 ga teng bo'lmaydi. Shu sababdan maxrajni tashlab yubordik. Ana endi nima qilamiz? Bu yoqqa o'tkazib olamiz. T kvadrat ayrilgan 4 t qo'shilgan 1 barobar 0 bo'lyapti. Ana endi buning ildizlarini topamiz. Uning uchun diskriminantni hisoblaymiz. Diskriminant b kvadrat, ya'ni 4 kvadrat ayrilgan 4 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan 1 bo'ladi. 16 dan 4 tayirsak 12 bo'ladi. Keling, birdan ildizda diskriminantni hisoblab qo'yamiz. Ildizda 12 degani bu 2 ildizda 3 bo'ladi. Ya'ni 4 ildizda 3 ni 4 dan 2 chiqib ketdi. Mana ildiz diskriminantni hisoblab qo'ydik. Ana endi t1 ni topamiz. T1 nima bo'ladi? Minus b, ya'ni 4 qo'shilgan 2 ildizda 3 taqsim 2. Ikkinchi ildiz nima bo'ladi? T2 barobar bo'ladi. 4 ayrilgan 2 ildizda 3 taqsim 2 bo'ladi. Buni hisoblaydigan bo'lsa 2 qo'shilgan ildizda 3 bo'ladi. Buni hisoblaydigan bo'lsa 2 ayrilgan ildizda 3 bo'ladi. Bizdan 2 ta t kelib chiqdi. Keling, mana bu yerda yozib qo'yaman ikkalasini ham. T1 barobar
2 qo'shilgan ildizda 3 bo'ldi. T2 barobar nima bo'ldi? 2 ayrilgan ildizda 3 bo'ldi. Keling, demak bizga muhim bo'ldi. Mana shunday to'rtburchak qarshilarga olib qo'yamiz. Bu degani bizga muhim degan muhim natijalar bo'lyapti. Ana endi misolga qaytamiz. Mana buni T deb nimani belgilagan edik? 2 qo'shilgan ildizda 3 ni belgilagan edik. Ana endi nima qilamiz? O'rniga qo'yib yuboramiz. Xo'p, mana bu kvadrat tenglamani ishlanish endi bizga kerak emas. Sababi biz endi qiziq emas, t'larni bilib oldik, mana buni ko'rinishga keltirib olgan edik. Ana endi o'rniga qo'yib yuboramiz. 2 qo'shilgan ildizda 3 ning x taqsim 2-sini biz t deb belgilagan edik. Birinchisi t emas, 2 qo'shilgan ildizda 3 bo'ldi. Mana birinchi tenglamamiz bo'ldi. Ikkinchi tenglamamiz qanday ko'rinishda bo'lyapti? 2 qo'shilgan ildizda 3 ning x taqsim 2-si barobar bo'ldi. 2 ayrilgan ildizda 3 bo'ldi va ikkinchi tenglamamiz bo'ldi. Ko'rinib turibdiki, mana bu yerda nima bo'lyapti? 2 qo'shilgan ildizda 3 ning nechinchi darajasi? 1-chi darajasi bo'ladi. Bundan xulosa qilishimiz mumkin. Mana bu x taqsim 2 barobar 1, ya'ni asoslar bir xil bo'lib turibdi. Shunchaki asoslarni tashlab yuborib, daraja ko'rsatkichlarini tenglashtirib olamiz. Bundan x barobar 2 degan ildiz kelib chiqdi. Mana 1-chi ildizini topib oldik, tengmi? Ana endi mana bu yerga qaraymiz. 2 ayrilgan ildizda 3 o'rniga nimani yozib borishimiz mumkin? 1 taqsim mana bu yerda keltirib yozib qo'ydik shekilli. Ha, yo'q, yozmayapmiz. Farqi yo'q. Demak, biz bilamiz, mana bu 2 ayrilgan ildizda 3 degani teng bo'ladi 1 taqsim 2 qo'shilgan ildizda 3 ga teng bo'ladi. Va bu 1 taqsim 2 qo'shilgan ildizda 3 ni yozishimiz mumkin. 2 ildizda 3, 2 qo'shilgan ildizda 3 ning minus 1-chi deb yozib olishimiz mumkin. Albatta, buni daraja xosalaridan bilishingiz kerak. Demak, nima bo'lib qoldi? 2 qo'shilgan ildizda 3 ning x taqsim 2-si teng bo'lib qoldi. Keling, mana shuni ko'chirib qo'yaman hozir mana shu narsaga. Mana shu narsaga teng bo'lib qoldi. Ana shunga teng bo'lib qoldi. Endi nima qilamiz? Daraja asoslari bir xil. Demak, ko'rsatkichlarni tenglashtiramiz. Ya'ni x taqsim 2 barobar minus 1 bo'ladi. Bundan x barobar minus 2 degan ikkinchi ildiz kelib chiqdi. Demak, bitta ildiz 2 ga, ikkinchi ildizda minus 2 ga teng ekan. Ana endi nima, demak, misol shartida nimani so'ragan bo'lsa, demak, o'sha narsani topib qo'yishingiz mumkin. Bu misolda adashmasam, ildizlar nisbatini topish kerak edi. Ildizlar nisbati nechiga? Minus 1 ga teng bo'lyapti. Demak, buni belgilash orqali ishlab oldik. Va bilishimiz kerak bo'lgan eng asosiy narsalardan biri bu 2 ayrilgan ildizda 3 imiz teng bo'ladi 1 taqsim 2 qo'shilgan ildizda 3 ga.